Assalomu alaykum hurmatli bugungi navbatdagi siyosiy darsimiz ishtirokchilari. Bugungi navbatdagi siyosiy darsimizda biz aynan O'zbekiston Respublikasi prezidentining 29-dekabrdagi oliy majlis va xalqqa murojaatnomasi haqida batafsil bugun gaplashamiz. Aynan ushbu murojaatnomada ko'tarilgan masalalar, takliflar va 2021-yildagi vazifalar haqida batafsil barcha bizning lektorlarimiz shu haqida ma'lumot beriladi. Hozir so'zni Bekmurod Fathamshayevga O'zbekiston Respublikasi Prezidenti maslahatchisining o'rinbosari va Davlat boshqaruvi akademiyasi rektori. Marhamat Atqam Sharipovich. Assalomu alaykum, hurmatli tadbir ishtirokchilari. Mana hozir aytib o'tilgandek, bugungi tadbirimizda birinchi taqdimotimiz bu muhtaram prezidentimizning O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisiga va xalqiga murojaatiga bag'ishlangan bo'ladi. Shu bilan birgalikda bir eslatib qo'ymoqchiman, biz keyingi siyosiy ma'rifiy darslarimizni bittasini to'liq mana shu murojaatnomada ko'tarilgan asosiy g'oyalar, tashabbuslar va ulardan kelib chiqadigan vazifalarga bag'ishlaymiz. O'z o'rnida bir narsaga e'tibor bermoqchiman, hurmatli do'stlar. Bu murojaatnoma o'zini ko'lami bilan nihoyatda bizni ijtimoiy siyosiy hayotimizni ko'p masalalarni hech mubolag'asiz barcha tomonini qamrab oldi desak hech adashmagan bo'lamiz. Bu barcha bo'g'indagi rahbarlar uchun turli darajadagi nihoyatda mas'uliyatli vazifalarni keltirib chiqardi. Shuni e'tiborga olib, biz mana keyingi haftadan boshlab 18-dan boshlab Xorazm viloyati hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi shahar va tuman hokimlari o'rinbosarlari uchun maxsus intensiv seminar treninglarni boshlaymiz. Bu seminar treninglarda muhtaram prezidentimizni murojaatnomalarda ko'tarilgan masalalar bilan birgalikda tuman shahar hokimlari o'rinbosarlarining o'z yo'nalishlari bo'yicha funksional vazifalariga bag'ishlangan va mutasaddi vazirlik, idora va tashkilotlardan taqdimotlar ham tashkil etiladi. Keyin mana shu jarayonni biz respublikamizdagi barcha hududlarda buni davom ettiramiz. Eng muhimi shundaki, biz bu safar mana shu ishtirokchilarni o'zini yoniga borib shu ishlarni tashkil qilamiz. Ya'ni akademiyaga chaqirib sizlarni ovora qilish rejamiz yo'q. Asosiy vazifa hududlarda demak bo'layotgan jarayonlarga biz akademiya tomonidan imkon qadar o'sha tegishli bilim, malaka va ko'nikmalarni yetkazishga harakat qilamiz. O'ylaymizki, mana shu siyosiy ma'rifiy soatimiz davomida sizlarga berilayotgan ma'lumotlardan demak siz faoliyatingizda keng bundan foydalanib boryapsiz. Mana hozir Otabek Abdurashidovich bilan biz bir narsani muhokama qilayotgandik, ya'ni berilayotgan mana shu bilimlar, shakllanayotgan malaka va ko'nikmalar qanchalik rahbar kadrlarni faoliyatida yordam beryapti. Biz shuni baholash ustida ham hozir ish olib boryapmiz. O'ylaymanki, yaqin kunlarda sizlarga albatta buni yetkazamiz. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Rahmat Atqam Sharipovich. Shu murojaatnomani mana bugungi lektorlarimiz hozir birinchi so'zni beramiz. Bir narsaga ma'lumot sifatida aytmoqchimiz. 3 kunda murojaatnomaga xalqimizni qanchalik e'tibor qaratishdi. 3 kunda YouTube to'zida 50 mingtadan ortiq ko'rilgan murojaatnomani prezidentimizdan. Yoki o'sha murojaatnomada 157 tadan ortiq taklif va vazifalar qo'yilyapti prezidentimiz tomonidan. O'ylaymanki, 21-yil aynan bizda o'sha murojaatnomada belgilangan vazifalarni to'liq ijrosini ta'minlash bo'yicha har bir rahbar, har bir davlat xizmatchisi, har bir o'sha xodimdan mas'uliyat va talab qilinadi va eng muhimi tashabbus. Mana mana shu hozir murojaatnomani ma'no mazmunini va hurmatli prezidentimiz tomonidan qo'yilgan vazifalarni batafsil tushuntirish uchun so'z O'zbekiston Respublikasi Prezident huzur davlat boshqaruv akademiyasi boshqaruv sotsiologiyasi va psixologiyasi kafedrasi mudiri, sotsiologiya fanlari doktor professor Bekmurodov Mansur Bobomurodovichga. Marhamat Mansur aka. Assalomu alaykum hurmatli siyosiy ma'rifiy soat ishtirokchilari. Men o'zimning ma'ruzamni boshlashdan oldin hurmatli prezidentimiz murojaatnomalari asosida tayyorlangan qisqa videorolikni birgalikda ko'rishni taklif etaman. Undan keyin men o'z taqdimotimni davom ettiraman. Kirib kelayotgan 2021-yilga mamlakatimizda yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili deb nom berishni taklif etaman. 6 ta yangi elektr stansiyasini barpo etish ishlari boshlandi.
ularning umumiy qiymati 2 milliard dollar bo'lib 2700 megavatt quvvatiga ega. Shuningdek, tabiiy gaz ta'minotida monopoliyani bekor qilib, bozor mexanizmlarini joriy etamiz. Ustransgaz kompaniyasi esa faqat va faqat gazni transportirovka qiladi. Kelgusi yil yakuni bilan maktabgacha ta'lim qamrovi 65%ga, 2023 yil oxiriga esa 75%ga yetkazishimiz kerak. 10 ta prezident maktabi, kimiya, biologiya, matematika, axborot texnologiyalariga ixtisoslashgan 197 ta maktab o'z faoliyatini boshlaydi. Oliy ta'limga ajratiladigan davlat grantlar soni kamida 25%ga oshiriladi. Oliy o'quv yurtlariga qabul qilishda ehtiyojmand oilalar qizlari uchun grantlar soni 2 baravarga ko'paytirib 2000 taga yetkazamiz. Shuningdek 187 ta texnikum ham o'z yo'nalishi bo'yicha turdosh oligoh va tarmoq korxonalarga biriktiriladi. Kelgusi yilda El yurt umidi jamg'armasi orqali yetakchi xorijiy oliy o'quv yurtlarining magistratura va doktoranturasiga o'qishga yuboriladigan yoshlar sonini 5 baravarga ko'paytiramiz. Bolalarni qo'llab-quvvatlash jamoat fondi tashkil etib, unga byudjetdan 100 milliard so'm yo'naltirsak, yil davomida ko'paytirib boriladi. 2021 yil davlat byudjetida 3 trillion so'm zaxira shakllantirildi. Ushbu mablag'lar hisobidan albatta aholini koronavirusga qarshi emlash tadbirlari ham amalga oshiriladi. Vaqtincha ishsizlik nafaqasi 3 baravarga oshiriladi va bunda 6 ta hujjat talab etiladigan eski byurokratik tartib bekor qilinadi. 2021 yilda mana shu strategik ahamiyatga ega bo'lgan 32 ta yirik korxona va tarmoqning transformatsiya qilish ishlarini amalga oshiriladi. Avtomobil sanoatida sog'lom raqobat muhitini rivojlantirish va korxonalarga teng sharoitlar yaratish orqali sohada ishlab chiqaruvchilar soni ko'paytiriladi. Kelgusi yilda 24 ta yirik davlat korxonasiga davlat xariti bo'yicha ochiq, oshkora talablar joriy etiladi. Bundan buyon barcha davlat xaritlari jamoatchilik va parlament nazoratida bo'ladi. Kelgusi yilda 23 milliard dollar qiymatidagi investitsiyalarni o'zlashtirishimiz zarur. Natijada 226 ta yirik sanoat va infratuzilma obyektlari ishga tushiriladi. Banklararo valyuta bozori onlayn platformaga o'tkaziladi va tadbirkorlarga valyutani bevosita bankning o'zidan sotib olish uchun imkoniyatlar yaratadi. Natijada tadbirkorlar valyutani hozirgi 4 kun emas, yarim soatda sotib olish uchun imkon yaratiladi. Davlat nomidan tashqi qarz olish kamaytirilib, investitsiya va infratuzilma loyihalariga ko'proq xususiy kapital jalb etiladi. Ayrim joylarda tadbirkorlarning mulkka doir huquqlarini buzish holatlari davom etmoqda. Bu masalada davlat organlari tizimidagi rahbar va mutasaddilarni ma'muriy javobgarlikka tortish bo'yicha biznes ombudsmanga vakolat berishni taklif etaman. Ushbu tashkilotga a'zo bo'lgan davlatlar bozoridagi to'laqonli ishtirok etish uchun milliy texnik tartibga solish me'yorlarini ularning talablariga moslashtirish bo'yicha ishlarni jadallashtirishimiz zarur. Eksport qiluvchilarga chet elda savdo uylari va do'konlar ochish hamda reklama xarajatlarining 50% qoplab beriladi. Hukumat 2 oy muddatda boshqaruvda bir-birini takrorlaydigan idoralar va funksiyalarni ortiqcha byurokratik to'siqlarni qisqartirish bo'yicha hujjatlar loyihalari tayyorlasin. Barcha davlat organlari qaror qabul qilish jarayonlari ochiq va faqat ochiq bo'lishi ta'minlash hal qiluvchi ahamiyatga ega. Moliya vazirligi 3 oy muddatda davlat idoralari byudjetdan tashqari jamg'armalarini daromad va xarajatlari davlat ulushiga ega bo'lgan tashkilotlar xaridlari davlat subsidiya va grantlariga oid ma'lumotlarni e'lon qilish amaliyoti yo'lga qo'ysin. Qonunchilik palatasida
nodavlat, noticorat tashkilotlarining doimiy vakili institutining joriy etishini taklif qilaman. Bugungi kunda ommaviy axborot vositalari sohadagi islohotlarning yangi bosqichga ko'tarish, ularning yanada rivojlantirish eng asosisi mustaqil faoliyat yuritishini har tomonlama qo'llab-quvvatlash maqsadida agentlik faoliyatini tanqidiy qayta ko'rib chiqish lozim deb hisoblayman. Yangi yildan boshlab fuqarolik, iqtisodiy va jinoyat ishlari bo'yicha viloyat darajadagi 3 sudlar bitta sud sifatida birlashtiriladi. 25 ta manzil koloniyalar bosqichma-bosqich qisqartiriladi. Bundan buyon yurtimizda 15 yil davomida muhim yashagan fuqaroligi bo'lmagan shaxslarga to'g'ridan-to'g'ri O'zbekiston fuqaroligi berishning doimiy tartibi joriy qilinadi. O'zbekiston olib borayotgan ochiq pragmatik va amaliy tashqi siyosatni inobatga olib hamda uzoq muddatli strategik maqsadlarimizdan kelib chiqqan holda tashqi siyosiy faoliyat konsepsiyasi takomillashtiriladi. Kelgusi yili Toshkentda mintaqamizning Janubiy Osiyo bilan munosabatlariga bag'ishlangan yuqori darajadagi xalqaro konferensiya o'tkaziladi. Shular qatorida Xiva shahrida UNESCO bilan hamkorlikda Markaziy Osiyo jahon sivilizatsiyalar chorrahasida global anjuman o'tkazish rejalashtirilgan. Birlashgan Millatlar Tashkiloti shafeligida inson huquqlari bo'yicha ta'lim global forumi, yoshlar huquqlariga bag'ishlangan butun jahon yoshlar anjumani, diniy erkinlik masalalari bo'yicha mintaqaviy konferensiyalarni o'tkazamiz. Dunyoning ko'plab mamlakatlaridagi vatandoshlarimizning qo'llab-quvvatlash va ular bilan aloqalarimizni yanada mustahkamlash maqsadida vatandosh jamg'armasini tuzishni taklif etaman. Har yili 30 yil xalqaro do'stlik kuni sifatida keng nishonlanadi. Shu bois ushbu sana O'zbekistonda xalqlar do'stligi kuni deb belgilashni taklif etaman. 2021 yilda davlatimiz va xalqimiz hayotida yangi bir katta siyosiy voqea prezidentlik saylovi bo'lib o'tadi. Markaziy saylov komissiyasi bo'lajak saylov milliy qonunchiligimiz va umum e'tirof etilgan xalqaro demokratik tamoyillar asosida yuksak saviyada tashkil etishiga alohida e'tibor qaratishimiz lozim. Bugun bizning siyosiy ma'rifat darsimizning nomi O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi va xalqiga murojaatnomasidagi dolzarb masalalar deb nomlanadi. Endi hammamizga ma'lumki, O'zbekiston bugungi kunda yangi ijtimoiy makon va yangi ijtimoiy zamonda yashamoqda. Prezidentimiz aytdilar, biz mana shunday zamonga o'zgargan xalqimiz bilan keldik. O'zgargan muhit bilan keldik va o'zgartiramiz ana shu muhitni. Mana shu holatda o'zgargan zamon sharoitida prezidentimizning 2020-yilning sarhisobi va 2021-yilga mo'ljallangan rejalar, tashabbus va takliflari juda katta ahamiyatga ega bo'ldi. Sizga ma'lumki, 2020-yil juda og'ir sinovlar yili bo'ldi. Mana Buxoro va Sardobadagi texnogen ofatlar, butun dunyoda va O'zbekistonga kirib kelgan pandemiya, undan tashqari 600 ming xorijda qolib ketgan fuqarolarimizning olib kelinishi, undan tashqari mana Suriya, Iroqdagi ayollar va bolalarning jang maydonidan olib kelinishi, xullas hamma tomonlama murakkab bir yil bo'ldi. Lekin prezidentimizning jasoratlari, xalqimizning harakati tufayli mana shu og'ir murakkab yildan zafar bilan chiqishga xalqimiz erishdi. O'shanda prezidentimiz aytgandilar, biz ana shu og'ir sinovlardan yanada kuchli bo'lib chiqamiz deganidilar. Ana shu fikrlari to'liq tasdiqlandi. Endi 2020-yilda amalga oshirilgan ishlarni umumiy baholaganda dunyodagi kam sonli mamlakatlar qatorida O'zbekiston ham o'sishga erishdi. Ana endi shunisi qiziqki, qarang, bizda har tomonlama va hamma tomonlama o'sishga erishdi. Qishloq xo'jaligida juda katta mo'l hosil olindi. Sanoat rivojlandi. Xizmat sohalari rivojlandi.
Ayniqsa meditsina kuchli rivojlanishga erishdi. Biz mana shu haqqi juda to'g'ri prezidentimiz gapiga qo'shilamiz. Haqiqatan ham to'g'ri. Xalqimiz o'zgardi. O'zgarganligining eng muhim jihati bitta jihat bu xalqimiz birlashish malakasiga ega bo'ldi. Keyingi 300 yil mobaynidagi tariximizda agar analiz qilsak, qiyin vaqtlarda, og'ir paytlarda bizning xalqimiz birlashmagan, tarqalib ketgan. Lekin mana 20-yilda sinov shuni ko'rsatdiki, xalqimiz mana shu so'nggi 4 yil ichida o'zgardi. Endi xalqimiz birlashdi. Xalqimiz birlashadigan millatga aylandi. Bu xalqimiz tarixidagi eng katta yutuqlardan biri deb aytish mumkin. Endi mana 20-yilda amalga oshirilgan ishlardan bitta ikkitasini misol olsak, biz ana eng katta xalqimiz kutgan metallurgiya zavodini, Toshkent metallurgiya zavodi ishga tushdi. Karbamid zavodi ishga tushdi. Yer usti metrolari ishga tushdi. Ko'p ming kilometrlik yo'llar, minglab ko'p qavatli uylar qurildi. Bularning hammasini xalqimiz kutgan edi, xalqimizni kutganiga mos javob bo'ldi. Shu boisdan 2020-yilni og'ir sinovlardan zafar bilan chiqqan yil deb nomlashga to'la haqlimiz. Endi 2021-yilda mo'ljallangan, amalga oshirilishi kerak bo'lgan ishlarning ko'lami shu qadar kattaki, bu bizni kelgusida katta-katta rejalarni amalga oshirishga. Prezidentimiz aytgan o'sha 3-chi renessansning poydevorini mustahkam qurishimizga asos bo'ladi. Bitta ikkita misol, mana 3ta yirik metallurgiya zavodi ishga tushadi. Bu Navoiyda 2ta metallurgiya, Olmaliq kon metallurgiya zavodida yana bitta zavod. Bu zavodning o'ziga xosligi shuki, biz birinchi marta tariximizda texnogen rudadan temir ajratib oladigan zavod quryapmiz. Ilgarigi Bekoboddagi zavodimiz ikkilamchi temirni erituvchi zavod bo'lgan bo'lsa, endi bunisi tog' jinsidan ruda olamiz. Shu tariqa mamlakatimizda yopiq sanoat zanjiri yuzaga keladi. Prezidentimizni mana shu amalga oshirayotgan ishlardan eng muhim bitta jihat bu hamma narsani uyg'unlashtirish harakati, birlashtirish harakati. Chunki taraqqiyot qachon yuzaga keladi? Qachon ikkita hamkor tashkilot, ikkita hamkor odam, sohaning birlashishidan yuzaga keladi. Qayerda integratsiya bo'lsa, o'sha yerda taraqqiyot bo'ladi. Shuning uchun prezidentimiz mana shu amalga oshirayotgan islohotlarda mana shu birlashtirish, odamlarni odamlarga qo'shish va ularni maqsad sari birga olib borish rejalar amalga oshirayapti. Murojaatnomada bitta muhim masalani prezidentimiz ko'tardilar. Ya'ni katta avlod tajribasi bilan yoshlarning shijoatini birlashtirish to'g'risida gapirdi. Ilgari buni bu masalalar ko'tarilmagan, ilgari aytilmagan. Keksalar o'z yo'lidan, yoshlar o'z yo'lidan borardi. Shu boisdan mana shu o'zgargan zamon muhitida boshqarish muhim dolzarb ahamiyat kasb etadi. Bu masala ayniqsa rahbarlarga tashkilotlar ishlaydigan odamlarning faoliyatiga berilgan bahoda bu masala juda ham katta ahamiyatga ega. Mana misol uchun endi davlat xizmatchilariga beriladigan baho joylardagi ishning o'zgarishiga ko'ra bo'ladi. Chunki joylarda agar o'zgarishlar samarali bo'lsa, demak, o'zgarishlar ham unga berilgan rahbarga berilgan baho ham boshqacha bo'ladi. Agar u masalan mahalla voyalarini qo'llab-quvvatlash vazirligi bo'lsa, aniq o'sha 9000 dan ziyod mahalladagi bitta ziyod mahalladagi masalan holat o'zgaradi. Yoki oliy ta'lim bo'lsa, joylardagi ta'lim muassasalari, xalq ta'lim bo'lsa, kichkina bir qishloqdagi maktabdagi o'zgarishlar. Ya'ni so'nggi natijaga ko'ra o'zgarishlar mana murojaatnomadagi muhim jihat bo'ldi. Avvalo davlat boshqaruvi, davlat boshqaruvi idoralari faoliyatini tubdan takomillashtirish deganda prezidentimiz mana shu davlat boshqaruvida takrorlanadigan holatlarni qisqartirish, byurokratik to'siqlarni kamaytirish, davlat xizmatlarini ko'paytirish, masofaviy xizmatlar ulushini oshirishga alohida e'tibor berdilar. Va mana shu davlat boshqaruvi xodimlari sonini optimallashtirish masalasini ham qo'ydilar. Bu narsa bugungi kunda juda ham to'g'ri
yondaşı bulduk. Bana sud hukuk tüzümüde kılınge özgârışlar. Bana suddagi amalga oştırılgen özgârışlar bu halkımızda juda ham kursan kıldı. Bana probatsiya nazoratını işga tushirish masalası ilk masala 1 marta qo'yildi. 25 ta manzil koloniyalarning bosqichma-bosqich qisqartirilishi, bir sud, bir instansiya tizimining joriy etilishi, fuqarolarning onlayn tartibda murojaat qilishi singari yangicha yondashuvlar murojaatnomada o'ziga xos o'rin tutadi. Oliy majlisga murojaatnomada iqtisodiy tarmoqlarning yalpi ichki mahsulotdagi ko'rsatkichlari prognozi ham berildi. Mana misol uchun sanoatning ulushi bundan keyin tobora yuksalib boradi. O'tgan yilga nisbatan agar 2020 yilda 197 korxonalar ishga tushgan bo'lsa, 2021da ularning soni 21 yilda ularning soni yanada ko'payadi. Qishloq xo'jaligi sohasida, masalan, qishloq xo'jaligi sohasini aytganda shu paytgacha 1 gektar yerdan 2000 dollar foyda olingan bo'lsa, bu ko'rsatkichni 2021 yilda 5000 dollarga yetkazish masalasi qo'yildi. Chunki yerdan unumli foydalanishning ahamiyati juda ham katta. Xuddi shuningdek, u boshqaruv uchligidagi eng muhim mo'ljal o'zgardi. Ilgari davlat, jamiyat, shaxs da davlat birinchi, jamiyat ikkinchi shaxs edi. Bugun qanaqa? Bugun bu o'zgardi. Birinchi shaxs, keyin jamiyat, keyin davlat bo'ldi. Nimaga bunday bo'ldi? Chunki prezidentimiz aytdi, agar inson o'zgarsa, jamiyat o'zgaradi, jamiyat o'zgarsa, davlat o'zgaradi. Haqiqatan to'g'ri. Buni hamma sohalarga nisbatan ham aytdi. Masalan, tadbirkor boy bo'lsa, xalq boy bo'ladi, xalq boy bo'lsa, davlat boy bo'ladi. Shuning uchun shaxsga bo'lgan e'tibor keskin oshdi va bu eng to'g'ri, chunki barcha taraqqiyotni, rivojlanishning drayveri, harakatlantiruvchi kuchi inson. Inson qancha rivojlansa, u shuncha kuchayadi. Shu boisdan prezidentimiz insonni rivojlantiruvchi strategiyani ilgari surdi. Bu 5 muhim tashabbus. Bu kitobxonlik, bu oliy ta'limga bo'lgan qamrovini oshishi, bu maktabdagi ta'lim sifatini oshirish, bularning hammasi shaxsni rivojlantirishga qaratilgan. Bir so'z bilan aytganda, murojaatnoma bu insonni rivojlantirishga, jamiyat davlatni rivojlantirishga qaratilgan imkoniyatlar deb atash mumkin. Ana shu imkoniyatlardan samarali foydalanish mamlakatimizdagi butun xalqimizni va har bir insonni baxtli farovonlik qilishga xizmat qiladi. Mana shu har bitta murojaatnomada ko'tarilgan yo'nalishlar bo'yicha mashg'ulotlar bo'ladi. Masalan, davlat boshqaruvini takomillashuvi, sud huquq tizimini takomillashuvi, iqtisodiyot sohasidagi islohotlar, ijtimoiy sohadagi o'zgarishlar va tashqi siyosat masalalarining har birini alohida-alohida mavzu qilib o'tishga harakat qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat, sog' bo'linglar. Rahmat Mansur aka, sizga o'sha mazmunli va murojaatnomadagi har bitta berilgan vazifalar aniq o'sha mazmunan tushuntirib berganingiz uchun o'ylaymanki, bundan barcha davlat xizmatchilari o'z bilimini oshirishdi. Va navbatdagi muhim yana bir masalalardan biri bu davlat organlari va mansabdor shaxslar ishtiroki bilan bog'liq ma'muriy ishlar tahlili haqida so'z navbati Ishimbetov Mahmud O'rozboyevichga, O'zbekiston Respublikasi Oliy sudda sudyasi. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli seminar qatnashchilari. Bugungi mavzuimiz davlat organlari va mansabdor shaxslar ishtiroki bilan bog'liq ma'muriy ishlar tahliliga bag'ishlangan. Bu tahlilga o'tishimizdan oldin aynan shu ma'muriy sud sudlovga taalluqli ishlar, qanday ishlar taalluqli ekanligi haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsak. Demak, ma'muriy sud ishlarini yuritish to'g'risidagi kodeksning 26 moddasiga ko'ra, nizoda quyidagi 3 belgining bir vaqtda mavjud bo'lishi ishning ma'muriy sud sudlovga taalluqli ekanligini anglatadi. Ya'ni birinchidan ishda javobgar sifatida ma'muriy organ, ya'ni davlat organi ishtirok etadi. Ya'ni javobgar sifatida ariza predmeti, ariza talabi to'g'ridan-to'g'ri ma'muriy organga, davlat organiga qaratilgan bo'ladi. Javobgar sifatida ma'muriy organ o'tadi. Ya'ni ikkinchi belgisi ariza ma'muriy organning hujjatini haqiqiy emas deb topish haqidagi yoki bo'lmasa o'sha ma'muriy organ mansabdor shaxsning xatti-harakatini qonunga xilof deb topish haqidagi
talab bo'ladi. Va uchinchi belgisi esa ustidan ariza shikoyat berilgan hujjat yoki xatti harakat ma'muriy va boshqa ommaviy huquqiy munosabatlardan kelib chiqqan bo'lishi lozim bo'ladi. Bu uchta belgining bir paytda mavjudligi umumiy asoslarga ko'ra ishning ma'muriy sudlovga taalluqli ekanligini anglatadi. Bundan tashqari qonunchiligimizda to'g'ridan-to'g'ri biror bir toifadagi ishlarni ma'muriy sudlovga taalluqli ekanligi ham belgilab qo'yilishi mumkin. Misol tariqasida aytadigan bo'lsak, advokatura to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunining 15-16 moddalarida advokatga berilgan litsenziyaning amal qilishini to'xtatib turish, tugatish masalalari aynan shu ma'muriy sudlovga taalluqli ekanligi belgilab qo'yilgan. Ya'ni bu yerda arzachi sifatida adliya organi yoki advokatlar palatasi sudga murojaat qiladi va javobgar sifatida esa o'sha litsenziya tugatilayotgan yoki javobgar sifatida litsenziyasi to'xtatilishi talab qilinayotgan yoki tugatish masalasi qo'yilgan advokat javobgar hisoblanadi. Umuman olganda ma'muriy hujjatning, ya'ni qarorning, ma'muriy qarorning yoki ma'muriy akt deymizmi, o'shalarning asosiy 5 ta belgisi mavjud bo'lishi kerak. Sanab o'tadigan bo'lsak, ular ma'muriy organ tomonidan qabul qilinishi, tashqi subyektlarga yo'naltirilganligi, hokimiyat vakolati asosida qabul qilinishi, huquqiy oqibat yuzaga keltirib chiqarilishi va aniqligi, ya'ni individualligi. Biror bir shaxsga yo'naltirilganligi bu hujjatning qabul qilingan yoki chiqarilgan hujjatning ma'muriy hujjat ekanligini anglatadi. Endi ma'muriy sudlarda ma'muriy va boshqa ommaviy huquqiy munosabatlardan kelib chiqqan nizolarning sudlarda ko'rilishi tahliliga o'tadigan bo'lsak, 2019 yilda respublikamiz bo'yicha jami 16255 ta ish ko'rib chiqilgan. Shundan 8196 tasi qarorni haqqi emas deb topish haqidagi talab bo'lgan va 8059 tasi esa mansabdor shaxsning, ya'ni ma'muriy organ mansabdor shaxsning hatto harakatiga nisbatan berilgan shikoyatlarni tashkil etadi. Shundan 2019 yilda ko'rilgan ishlarning jami 11142 tasi qanoatlantirilgan, 5113 tasi rad qilingan. Bu foizlar hisobidan olib qaraydigan bo'lsak, demak 68.5% qariyb 69% ko'rilgan arizalar, shikoyatlar qanoatlantirilgan. Shundan 5269 tasi ma'muriy qarorlar tashkil etadi va 5873 tasi esa xatti harakatlarga nisbatan bildirilgan talablarni tashkil qiladi. 2019 yil holatiga eng ko'p ariza va shikoyatlar kelib tushgan ma'muriy organlar, ya'ni ishlar ko'rilgan ma'muriy organlarni tahliliga o'tadigan bo'lsak, mana birinchi Moliya vazirligi huzuridagi byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasiga nisbatan bildirilgan ariza va shikoyatlar tashkil etyapti. Jami ariza va shikoyatlar, ko'rilgan ariza va shikoyatlar 7093 tani tashkil qilyapti. Shundan 6582 ta ariza va shikoyatlar qanoatlantirilgan. Bu degani kelib tushgan arizalarning, ariza va shikoyatlarning qariyb 93% qanoatlantirilganligini anglatyapti. Va ikkinchi navbatda esa mahalliy ijro hokimiyati organlari, ya'ni tuman shahar hokimlarining qarorlari, ularning mansabdor shaxslari xatti-harakatlariga nisbatan bildirilgan talablar buni tashkil qilyapti. Shu toifadagi ishlar 5437 ta ariza va shikoyatlar kelib tushgan va shundan 4633 tasi ariza va shikoyatlar qanoatlantirilgan. Bu ham ko'rilgan ishlarning 85.2% qanoatlantirilganligini ko'rsatilyapti. 2020 yil yanvar-sentyabr oylari tahlil qilingan. Bu yerda 2020 yilning yanvar-sentyabr oylarida ma'muriy sudlar tomonidan 10435 ta ish ko'rib hal etilgan. Shundan ma'muriy organning qarorini haqqi emas deb topish haqidagi 6639 ta ish va mansabdor shaxsning xatti-harakatlariga nisbatan bildirilgan talablar bo'yicha ishlar esa 3796 tani tashkil qilmoqda. Shundan ko'rilgan ishlarning 7250 tasi qanoatlantirilgan va 3185 tasi rad qilingan. Qanoatlantirilgan ishlarning 4594 tasi ma'muriy organning qarorlari bo'lib hisoblanadi va 2656 tasi esa xatti-harakatlarga nisbatan bildirilgan shikoyatlar bo'lib hisoblanadi. 2020 yildagi eng ko'p ariza va shikoyatlar kelib tushgan ma'muriy organlar tahliliga o'tadigan bo'lsak, bu 2020 yilda ham mana Moliya vazirligi huzuridagi byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasiga nisbatan bildirilgan ariza va shikoyatlar bo'lib tashkil qilmoqda. Ya'ni 4831 ta ariza va shikoyatlar
aynan şu byudjetdan tashqari pensiya jamg'armasiga nisbatan kelib tushgan va shundan 4485 ta ariza va shikoyatlar qanoatlantirilgan. Ya'ni 92.8% ariza va shikoyatlar qanoatlantirilgan. Va ikkinchi navbatda esa mahalliy ijro hokimiyati organlari, tuman shahar hokimlari qarorlari va ularning mansabdor shaxslarining xatti-harakatlariga nisbatan bildirilgan ariza va shikoyatlarni tashkil qilmoqda. Bu ishlar soni jami 3770 dan tashkil qilyapti va shundan 1838 ta ariza va shikoyatlar qanoatlantirilgan. Ya'ni ko'rilgan ishlarning 48.8% qanoatlantirilgan. Ma'muriy sudlarda ko'rilgan ishlar tahlili shuni ko'rsatmoqdaki, ya'ni ma'muriy organlarning qarorlarini haqiqiy emas deb topish, mansabdor shaxslarning xatti-harakatlarini qonunga xilof deb topishga asos sifatida shu ma'muriy organlar tomonidan moddiy va protsessual huquq normalari noto'g'ri qo'llanilishi, jumladan O'zbekiston Respublikasi Yer kodeksi, ma'muriy tartib-taomillar to'g'risidagi sud hujjatlari va boshqa organlar hujjatlarini ijro etish to'g'risidagi va ma'muriy organlar faoliyatini tartibga soluvchi boshqada qonun hujjatlariga amal qilmasligi sabab bo'lmoqda. Qisqacha shu edi, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Rahmat. Navbatdagi so'z aynan murojaatnomada korrupsiyaga alohida to'xtalib o'tildi. Bunda o'sha har bir sohada islohotlarni olib borishda ko'pincha davlat xizmatchilariga umuman yo bilimi yetmasligi, yo qat'iyat yetmasligi yoki korrupsiya alomatlarining borligi. Shuning uchun navbatdagi ma'ruzachimiz bu aynan shu sohada faoliyat yuritadi. O'zbekiston Respublikasi Korrupsiyaga qarshi kurash agentligi direktorining o'rinbosari Haydarov Talatjon Soliyevich mavzulari korrupsiyaning oldini olish va unga qarshi kurashish sohasidagi davlat siyosatini samarali oshirish yo'llari. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi siyosiy darsimizning mavzusi korrupsiyaning oldini olish va unga qarshi kurash sohasida davlat siyosatini samarali amalga oshirish yo'llari. Hamda shu asnoda korrupsiyaga qarshi kurash agentligi faoliyati bo'yicha ham qisqacha aytib o'taman. Agentlikning qonuniy maqomiga, korrupsiyaga qarshi kurash agentligining qonuniy maqomiga keladigan bo'lsak, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020-yil 29-iyundagi O'zbekiston Respublikasida korrupsiyaga qarshi kurash tizimini takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 63-sonli farmon asosida O'zbekiston Respublikasi korrupsiyaga qarshi kurash agentligi tashkil etildi. Agentlik korrupsiyani oldini olish va unga qarshi kurash sohasida davlat siyosatini shakllantirish va mazkur sohadagi xalqaro hamkorlik uchun mas'ul bo'lgan maxsus vakolatli davlat organi deb hisoblanadi. O'zbekiston agentlik O'zbekiston Respublikasi prezidentiga bo'ysunadi va O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi palatalari oldida hisobdordir. Korrupsiya qarshi kurash agentligining faoliyatining asosiy prinsiplariga keladigan bo'lsak, bu birinchi prinsip qonuniylik, ya'ni faqatgina qonun asosida ish olib borish. Ikkinchi prinsip bu xolislik. Uchinchisi hisobdorlik, ochiqlik va shaffoflik prinsiplari hisoblanadi. Agentlikning asosiy vazifa va faoliyat yo'nalishlariga quyidagilarda ko'rsatsak bo'ladi. Birinchisi bu mamlakatda korrupsiya holatini tizimli tahlil qilish. Ikkinchisi bu korrupsiyaga oid xavf-xatarlar yuqori bo'lgan sohalar hamda korrupsiyaga oid huquqbuzarliklar sodir etilishini sabab va shart-sharoitlarini aniqlash. Uchinchi faoliyat yo'nalishiga bu korrupsiyaning oldini olish va unga qarshi kurash sohasidagi davlat siyosatini amalga oshirish. To'rtinchi asosiy vazifaga bu korrupsiyaga qarshi kurashga qaratilgan davlat dasturlarini shakllantirish va amalga oshirish. I 5-chi asosiy vazifalar sifatida korrupsiyaga qarshi kurash ichki nazorat tizimi, ya'ni compliance nazorat tizimini joriy etish va korrupsiyaga qarshi monitoring ishlarini olib borish. Endi agentlikning asosiy vazifa va faoliyat yo'nalishlariga quyidagilarda ko'rsatsa bo'ladi. Bu birinchisi normativ huquqiy hujjatlar va ularning loyihalarini korrupsiyaga qarshi ekspertizasi samaradorligini ta'minlash. Ikkinchi asosiy vazifaga bu korrupsiyaning oldini olish va unga qarshi kurash sohasida xalqaro hamkorlikni rivojlantirish hamda mamlakatning imijini mustahkamlash. Endi uchinchi asosiy vazifaga bu davlat xizmatchilarining daromad va mol-mulkini deklaratsiya qilish tizimini joriy etish. I 4-chi asosiy vazifaga bu normativ huquqiy hujjatlar va ularning loyihalarini korrupsiyaga qarshi ekspertizasini o'tkazishni tahlil qilish va takomillashtirish bo'yicha takliflar kiritish. Endi agentlikning vakolatlariga keladigan bo'lsak, quyidagi asosiy vakolatlarini ko'rsatsa bo'ladi. Bu birinchidan
Byudjet mablag'larining saflanishi, davlat aktivlarining realizatsiya qilishi, davlat xaridlari bilan bog'liq materiallarni talab qilish, olish va o'rganish. İkinci endi vakolatga bu jismoniy va yuridik shaxslarning korrupsiya masalalari bo'yicha murojaatlarini ko'rib chiqish. Keyingi vakolat sifatida bu korrupsiyaga oid jinoyat ishlari bo'yicha jinoyat ish materiallarini olib, ularni o'rganish. Shuningdek vakolatlarga bunga korrupsiyaga oid huquqbuzarliklar bo'yicha ma'muriy surishtiruvlar o'tkazish hamda o'z vakolatiga doir masalalar yuzasidan normativ huquqiy hujjatlar qabul qilish. Shuningdek yana asosiy vakolatlardan biri bu davlat organlari va huquqni muhofaza qiluvchi organlar faoliyatida korrupsiya holatini o'rganish. Shuningdek ijro hokimiyati qarorlarida korrupsiya belgilari aniqlangan hollarda ularning ijrosini to'xtatish yoki bekor qilish to'g'risida taqdimlarni kiritish. Endi bu agentlikning vakolatlari prezidentimizning 63 sonli farmonida ko'rsatilgan vakolatlardan kelib chiqib ko'rsatilgan. Endi bu agentlik korrupsiya qarshi kurash agentligi to'g'risidagi qonun qabul qilinganda yana boshqa vakolatlar ham shunda ko'rsatilib yana belgilab o'tiladi. Endi korrupsiyaga qarshi kurash agentligiga yuklatilgan vazifalar turlariga keladigan bo'lsak, quyidagilar ko'rsatish mumkin. Hozirga kelib, agentlik tomonidan 3 ta qonun loyihasi ishlab chiqildi. 3 ta katta qonun loyihalari. Bular birinchisiga O'zbekiston Respublikasi korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi to'g'risidagi qonun loyihasi. Bu shu korrupsiyaga qarshi kurash agentligining faoliyatini belgilab beruvchi asosiy qonun sifatida ishlab chiqildi. Keyingi katta qonunlardan biri bu davlat xizmatchilarining daromadlari, mol-mulki va manfaatlar to'qnashuvi deklaratsiya qilish to'g'risida. Bu shu qonun bilan bizning respublikamizda shu deklaratsiya taqdim qilish tizimi joriy etishga qaratilgan qonun loyihasi. 3-chi katta qonun loyihasi bu normativ huquqiy hujjatlar va ularning loyihalarini korrupsiyaga qarshi ekspertizasi to'g'risidagi qonun loyihasi. Endi qonunchilik sohasidagi agentlikning tadbirlariga keladigan bo'lsak, bu birinchidan agentlik tuzilmalari to'g'risida nizomlar va xodimlarning odob-axloq qoidalarini ishlab chiqish, ikkinchisi bu O'zbekiston Respublikasining korrupsiyaga qarshi kurash sohasida xalqaro reytinglardagi o'rnini yaxshilash bo'yicha yo'l xaritasi ishlab chiqish, uchinchisi bu korrupsiyaga qarshi kurash xalqaro standartlarini O'zbekiston Respublikasi qonunchiligiga implementatsiya qilishda davom ettirish bo'yicha yo'l xaritasi ishlab chiqish. 4-chi tadbirga bu davlat xaridlari to'g'risidagi qonun talablarini buzganlik uchun javobgarlikni kuchaytirish choralarini ishlab chiqish. Endi xalqaro hamkorlikka keladigan bo'lsak, korrupsiyaga qarshi kurash agentligi tomonidan ko'p davlatlar bilan hozirda aloqalar o'rnatilgan. Bular birinchisi shu Birlashgan Millatlar Tashkiloti hamda uning tuzilmalari bilan hamda Yevropa Xavfsizlik va Hamkorlik Taraqqiyot Tashkiloti bilan birgalikda va boshqa xalqaro tashkilotlar bilan ko'p loyihalar amalga oshirilish boshlandi. Shuningdek, Malayziya, Fransiya, Ukraina, Qozog'iston, Tojikiston davlatlari bilan davlatlarning shu korrupsiyaga qarshi kurash tuzilmalari bilan keng hamkorlik hozir yo'lga qo'yildi. Agar statistik ma'lumotlarga keladigan bo'lsak, korrupsiyaga qarshi kurash yo'nalishi bo'yicha 9 oy davomida hududlar miqyosida shu jinoyatlar statistikasi keltirilgan. Jinoyatlar soni masalan, Andijon viloyatida 94 ta, Buxoro viloyatida 32 ta, Jizzax viloyatida 102 ta, Navoiy viloyatida 25 ta, Namanganda 49 ta, Samarqand 79, Sirdaryo 27, Surxondaryo viloyatida 42, Toshkent viloyatida 112. Toshkent shahrida 40 ta jinoyat sodir etilgan, Farg'onada 61, Xorazm viloyatida 32, Qashqadaryo viloyatida 44 va Qoraqalpog'iston Respublikasida 28 ta jinoyat korrupsion jinoyat aniqlangan. Bu 9 oy davomida hududlar miqyosidagi statistik ma'lumot. Endi yil davomidagi statistika endi shakllanib ko'riladi. Endi mana shu korrupsion jinoyatlar natijasida yetkazilgan zarar miqdoriga keladigan bo'lsak, mana nimada ko'rsatilgan, eng ko'p shu zarar masalan Farg'ona viloyatida aniqlangan 14 milliarddan oshiq shu statistik ma'lumotlar. Endi mana agentlik tomonidan hozir amalga oshirilgan qisqagina ishlari bo'yicha ko'radigan bo'lsak, mana murojaatlar asosida tashkilotlarga qonun buzilish holatlarini bartaraf qilish yuzasidan 10 ta taqdimnoma, 8 ta ogohlantirish va jinoyat ishini qo'zg'atish yuzasidan 7 ta so'rov yuborilgan. Endi taqdimnomalar asosan davlat xaridlari,
davlat xaritlari tender o'tkazish, tender va tanlov o'tkazishda ro'y bergan qonunbuzarlik holatlari bilan bog'liq. I shu xuddi shunday 7 ta so'rov prokuratura idoralariga shu talon-taroj holatlari bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atish yuzasidan 7 ta so'rov yuborilgan. Hozirda agentlik tomonidan sog'liqni saqlash va davlat xaritlari sohasi bilan birgalikda quyidagi yo'nalishlar o'rganilyapti. Birinchidan bu qurilish sohasi, energetika, qishloq xo'jaligi, suv xo'jaligi va uy-joy kommunal xo'jaligi yo'nalishlari bo'yicha o'rganish amalga oshirilyapti. IT tadbirlarga keladigan bo'lsak, hozir agentlik tomonidan E-antikor elektron platformasi joriy etildi. Bu platforma orqali korrupsiya holatlari haqida agentlikni xabardor qilish imkonini beruvchi maxsus mobil dastur hisoblanadi. Shu mobil dastur orqali korrupsiya fuqarolar korrupsiya holatlari to'g'risida bevosita murojaat qilish imkoniyati yaratildi. Bugungi mavzumiz shundan iborat edi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Talajon aka, rahmat kattakon sizga. Ushbu ma'lumotlar uchun o'ylaymanki, 2021 yilda bizda o'sha aytib o'tganingizdek korrupsiyaga qarshi kurashishda samarali yo'llari ishlab chiqiladi. Va navbatdagi oxirgi ma'ruzachimiz bu o'sha murojaatnomada ham alohida aytib o'tildi va strategiyasi 5-chi ustuvor yo'nalishlardan biri bo'lgan bu tashqi siyosat, Markaziy Osiyodagi umuman tashqi siyosatdagi islohotlarimiz haqida Usmonov Alisher Hamidxonovich, bu O'zbekiston Respublikasi Tashqi ishlar vazirligi yig'ba axborot tahlil boshqarmasi birinchi kotibi, mavzulari xalqaro maydonda sodir bo'layotgan siyosiy jarayonlar va ularning O'zbekistonga ta'siri. Marhamat, Alisher aka. Assalomu alaykum aziz siyosiy soat ishtirokchilari. Bugun sizlar bilan ko'rib chiqmoqchi bo'lgan mavzumiz bu xalqaro maydonda sodir bo'layotgan siyosiy jarayonlar va ularning O'zbekistonga ta'siri to'g'risida. Demak, hozirgi zamonda global miqyosda shiddatli o'zgarishlar yuz berib, xalqaro maydonda kuchlarning yangi nisbati shakllanmoqda. Xalqaro maydonda yangi tahlikalar paydo bo'lmoqda va bunday holatda dunyo davlatlari yuzaga kelayotgan muammolarga munosib yechim topish, siyosiy va iqtisodiy strategiyalarni yangilashga majbur bo'lmoqdalar. Ushbu jarayonlar Markaziy Osiyo mintaqasi, jumladan O'zbekistonga ham daxl qilmay qolmayapti. Albatta, mamlakatimiz rahbariyati tomonidan O'zbekistonning tashqi siyosati belgilash va amalga oshirishda dunyodagi jarayonlar chuqur tahlil qilinib, inobatga olinmoqda. Xalqaro maydondagi vaziyat va yuzaga kelayotgan har qanday tahlikadan qat'iy nazar, davlatimiz mustaqilligi va suvereniteti, xavfsizligi va barqaror ijtimoiy iqtisodiy taraqqiyoti hamda barcha fuqarolarimiz farovonligi ishonchli tarzda ta'minlanishi zarur. Bugun xalqaro maydonda yuroy berayotgan siyosiy jarayonlarning O'zbekistonga ta'siri to'g'risida so'z yuritar ekanmiz, e'tiboringizni bir nechta muhim masalaga qaratmoqchiman. Birinchidan, O'zbekiston Respublikasi prezidenti muhtaram Shavkat Miromonovich Mirziyoyev ta'kidlab o'tganlaridek, 2020 yil koronavirus pandemiyasi natijasida umumjahon miqyosida ijtimoiy iqtisodiy vaziyat juda ham murakkablashdi. Bu pandemiya O'zbekiston uchun ham jiddiy sinovlarni yuzaga keltirdi. Qator dorzlar tadbirlarimiz kechki muddatlarga qoldirildi. Davlatlar chegaralarining yopilishi, karantin talablari, transport aloqalaridagi cheklovlar O'zbekiston tashqi aloqalar dinamikasiga ham o'z ta'sirini ko'rsatmay qolmadi. Shuningdek, xorijdagi fuqarolarimiz manfaatlarini himoya qilish, mahsulotlarimiz eksport qilish hamda chet eldan xom ashyo, asbob-uskuna olib kelish va mutaxassislar jalb qilishda muammolar yuzaga keldi. Xalqaro miqyosda koronavirus inqirozi koronavirusga qarshi kurashda bir qator global muammolarni aniqlab, bunday favqulodda vaziyatlarda umumjahon harakatlar rejasi mavjud emasligini yaqqol namoyon qildi. Shu munosabat bilan muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tomonidan BMT Bosh Assambleyasining 75-chi sessiyasida BMT homiyligida pandemiya davrida davlatlarning ixtiyoriy majburiyatlari to'g'risidagi xalqaro kodeksni qabul qilish tashabbusi ilgari surildi. Ushbu tashabbusning maqsadi BMTning tegishli qarorlari, Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining tavsiyalari, universal ko'p tomonlama hujjatlar asosida siyosiy, ijtimoiy, iqtisodiy, gumanitar, inson huquqlari sohalarida davlatlarning ham o'z fuqarolari, ham xalqaro sheriklar oldidagi minimal ixtiyoriy majburiyatlarni belgilab qo'yishdir. Xalqaro hamjamiyat tomonidan bunday kodeksning tasdiqlanishi va qabul qilinishi kelajakda har qanday pandemiya muammolariga hadli va oqilona yondashuvlarni ishlab chiqishga yordam beradi. Ikkinchidan, pandemiya sharoitida davlat va jamiyatimizning muvaffaqiyatli ichki rivojlanishi, tub islohotlarni amalga oshirish, aholi turmush farovonligi oshishini ta'minlash hamda hayot sifatini ko'tarish uchun qulay tashqi sharoitni yaratish va O'zbekiston atrofida tinchlik, barqarorlik va xavfsizlik muhitini shakllantirish vazifalarini ishchilik bilan bajarish yanada chuqur ahamiyat kasb etadi.
Shu o'rinda mamlakatimiz joylashgan mintaqadagi xavfsizlik barqaror rivojlanishimizning eng asosiy sharti ekanligini ta'kidlab o'tish joizdir. Yuqoridagilardan kelib chiqib, muhtaram yurtboshimiz Markaziy Osiyo davlatlari bizning bevosita qo'shnilarimiz bilan do'stona, yaqin qo'shnichilik va o'zaro manfaatli aloqalarni rivojlantirish va mustahkamlashni asosiy ustuvor tashqi siyosiy yo'nalish sifatida belgilab berganlar. Davlatimiz rahbarining tashabbusiga binoan so'nggi 3 yilda mintaqa mamlakatlari bilan oliy darajadagi tashriflar almashinuvi amalga oshirildi. Mintaqa davlatlari rahbarlari o'rtasida siyosiy muloqot o'zaro ishonchga asoslangan muntazamlik va doimilik kasb etdi. Muhtaram prezidentimizning eng muhim xalqaro tashabbuslaridan biri BMT Bosh Assambleyasining 72-chi sessiyasida birinchi marta e'lon qilingan Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining maslahat uchrashuvlarini o'tkazish to'g'risidagi taklif amalga oshdi. Muhtaram prezidentimizning eng muhim xalqaro tashabbuslaridan biri bu BMT Bosh Assambleyasining 72-chi sessiyasida Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining maslahat uchrashuvlarini o'tkazish to'g'risidagi taklifi bo'lgan bo'lib, ushbu tashabbus xalqaro miqyosda keng tan olindi va mintaqa davlatlarining barcha rahbarlari tomonidan qo'llab-quvvatlandi. Ana shunday shakldagi birinchi uchrashuv 2018 yilda Ostona shahrida bo'lib o'tdi. Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining ikkinchi maslahat sammiti esa 2019 yil 29 noyabr kuni Toshkent shahrida o'tkazildi. Bunday muloqotlar davomida xavfsizlik, iqtisodiyot, investitsiya, turizm, madaniyat, sog'liqni saqlash va ekologik sohalarda mintaqaviy va xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan qo'shma qarorlar qabul qilinmoqda. Shunday qilib aytishimiz mumkinki, tarixan qisqa vaqtda O'zbekistonning mintaqadagi barcha davlatlar bilan aloqalari tubdan o'zgarib, juda ham yaxshilandi. Davlat rahbarlarining o'rtasida ochiq va ishonchli siyosiy muloqotning mustahkamlanishi natijasida mintaqadagi qo'shnilar bilan munosabatlarimizda uzoq yillar davomida hal bo'lmay kelgan, ya'ni uzoq yillarga cho'zilib yotgan bir qator muammolar muvaffaqiyatli hal etildi. Hozirgi vaqtda mintaqa mamlakatlari 21 asrda Markaziy Osiyoni rivojlantirish maqsadida do'stlik, yaxshi qo'shnichilik va hamkorlik to'g'risidagi 5 tomonlama davlatlararo hujjatni birgalikda tayyorlamoqdalar. Demak, uchinchi, men e'tiboringizni qaratmoqchi bo'lgan uchinchi masala bu Afg'oniston masalasi bo'lib, Afg'onistondagi vaziyat Siremaski mintaqaga, xususan O'zbekistonga juda katta ta'sir qiladi. Muhtaram prezidentimiz ta'kidlaganlaridek, Afg'oniston Markaziy Osiyo mintaqasining ajralmas qismi bo'lib, uni Janubiy Osiyo bilan bog'lab turuvchi ko'prik hisoblanadi. Bugungi kunda O'zbekiston bilan Afg'oniston o'rtasida siyosiy, savdo-iqtisodiy va madaniy-gumanitar sohalarda aloqalar jadal rivojlanib bormoqda. Afg'oniston xavfsizligini mamlakatimiz xavfsizligi va butun mintaqaning barqarorligi va farovonligi kafolati deb qabul qilmoqdamiz. Biz O'zbekistonni iqtisodiy tiklanishiga ham juda katta yordam bermoqdamiz, hamda ushbu mamlakatni mintaqaviy hamda xalqaro savdo iqtisodiy munosabatlarga jalb qilishga ko'mak beradigan muhim iqtisodiy va infratuzilma loyihalarini amalga oshirmoqdamiz. Ta'kidlash joizki, Afg'onistonda demak, tinchlik jarayoni uzoq vaqt davomida boshi berk ko'chaga kirib qolgan bo'lgan. Bundan ham achinarli shundaki, yaqin sharq va shimoliy Afrikadagi bir qancha inqirozli vaziyatlar soyasida Afg'oniston muammosi jahon hamjamiyatining e'tiboridan umuman chetda qolib ketgan bo'lgan. Ana shuni e'tiborga olib, muhtaram prezidentimizning tashabbusi bilan so'nggi bir necha yil mobaynida mana shu afg'on masalasini, ya'ni Afg'onistonda tinchlik o'rnatish masalasini qaytadan jahon hamjamiyati siyosiy kun tartibiga qaytarishga muvaffaq bo'ldik. Ta'kidlash joizki, muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning tashabbuslari bilan dunyo miqyosidagi ushbu o'tkir muammo xalqaro hamjamiyatning kun tartibiga qayta kiritishga erishildi. Shu kunlarda Qatar poytaxti Doha'da davom etayotgan keng qamrovli afg'onlararo muzokaralarni yo'lga qo'yishda ham O'zbekistonning salmoqli hissasi bor. Biz Afg'onistonda tinchlik va barqarorlikni o'rnatish masalalari Birlashgan Millatlar Tashkilotining kun tartibi diqqat markazida bo'lishiga aminmiz. Shuni e'tiborga olib, muhtaram prezidentimiz Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 75-chi sessiyasida o'z nutqlarida BMT huzurida asosiy vazifasi Afg'onistonning ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishiga hissa qo'shishdan iborat bo'lgan maxsus doimiy qo'mita tuzishni taklif qildilar. O'ylaymizki, faqat birgalikdagi sa'y-harakatlar va yaqin hamkorlik orqaligina uzoq muddat mobaynida aziyat chekib kelayotgan afg'on xalqiga yordam berib, afg'on muammosini ijobiy hal qilishga erishish mumkin. Demak, sizlarning e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan 4-chi masala bu ham juda muhim masala bo'lib, bu mintaqamizga tahdid solayotgan yana bir muammo, ya'ni
yosh avlodning radikallashuv masalasidir, xataridir. Ma'lumki, yoshlar mintaqamiz aholisining taxminan 60%dan ko'prog'ini tashkil qilib, bu ko'rsatkich o'rtacha dunyo ko'rsatkichidan ancha yuqoridir. O'rganishlar, tahlillar shuni ko'rsatmoqdaki, ko'pincha boshlang'ich diniy savodsizlik, huquqiy savodsizlik hamda ta'lim sifatli ta'lim olishga imkoniyatining yetishmasligi yoshlarning ekstremistik harakatlar qatoriga qo'shilib qolishiga sabab bo'lmoqda. Shu munosabat bilan muhtaram prezidentimiz, demak, BMT Bosh Assambleyasining 72-chi sessiyasidagi nutqlarida yoshlar huquqlari to'g'risidagi konvensiya va ta'lim va diniy bag'rikenglik maxsus rezolyutsiyasini ishlab chiqishni taklif qilganlar. Aytib o'tish joizki, 2018 yilda demak O'zbekiston tomonidan taklif etilgan ta'lim va diniy bag'rikenglik rezolyutsiyasi qabul qilindi, juda katta qo'llab-quvvatlash bilan. Ayni paytda yoshlar bo'yicha konvensiya ustida ishlar davom ettirilmoqda. Biz aminmizki, ushbu konvensiyaning kelajakda qabul qilinishi yosh avlod radikallashuvining oldini olishga hamda adashganlarni ijtimoiy reabilitatsiya qilish va ularni normal hayotga qaytarishga jiddiy ko'mak beradi. Hurmatli siyosiy soat ishtirokchilari, muhtaram prezidentimiz o'zlarining Oliy Majlisga murojaatnomalarida aytib o'tganlaridek, jahonda kechayotgan murakkab geosiyosiy jarayonlar, koronavirus pandemiyasi va global iqtisodiy inqiroz sharoitida ham O'zbekiston ochiq va pragmatik tashqi siyosatini faol ilgari surmoqda. Xalqaro maydondagi qat'iy sa'y-harakatlarimiz natijasida yurtimizning nufuzi va obro'-e'tibori tobora yuksalmoqda. Masalan, tarixda birinchi marta o'tgan yili O'zbekiston Birlashgan Millatlar Tashkilotining Inson huquqlari kengashiga a'zo sifatida qabul qilindi. Shuningdek, yaqinda Amerika Qo'shma Shtatlari Davlat Departamenti tomonidan O'zbekiston diniy erkinlik sohasidagi maxsus kuzatuvdagi davlatlar ro'yxatidan chiqarilishi ham bizning tashqi siyosatimizning katta yutug'i hamda uning to'g'ri yo'ldan borayotganligining e'tirofi deb qabul qilinishi mumkin. Bugungi kunda chet davlatlar bilan keng ko'lamli do'stlik va o'zaro hamkorlik munosabatlarimizni yanada rivojlantirish maqsadida xorijiy mamlakatlar, dunyoning yetakchi davlatlari rahbarlari bilan oliy darajada muntazam muloqotlar yo'lga qo'yilgan. Aminmizki, oliy darajadagi bunday muloqotlar sherik davlatlarimiz bilan o'zaro ishonchni mustahkamlash, mavjud muammolarni o'zaro manfaatlar asosida bartaraf etish, keng qamrovli munosabatlarimizni sifat va samaradorlik jihatidan yangi darajaga ko'tarishga imkon yaratib, respublikamiz mustaqilligi, suvereniteti va xalqimiz turmushining farovonligini ta'minlashda muhim omil bo'ladi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Rahmat Alisher aka sizga mazmunli o'sha ma'lumotlar uchun tashqi siyosat sohasidagi va endi so'z navbati Adham Sharifovichga. Marhamat Adham Sharifovich. Hurmatli seminar ishtirokchilari, hurmatli siyosiy ma'rifiy soat ishtirokchilari, hammani xabari bor, murojaatnomada ko'tarilgan eng muhim masalalardan bittasi bu yoshlarimizni xorijda ta'lim olishlari uchun imkoniyatlarni 5 barobarga kengaytirish edi. Mana muhtaram prezidentimiz murojaatnomada El-Yurt Umidi jamg'armasi orqali yoshlarimizni xorijda magistratura va doktoranturada o'qishi uchun avvalgi yillarga nisbatan stipendiya miqdorini 5 barobarga oshirish tashabbusi bilan chiqdilar. Shu bilan birga El-Yurt Umidi jamg'armasi, demak, faoliyatida birinchi bor yoshlar uchun xorijda bakalavriatda ta'lim olish imkoniyati yaratiladi. Bu agar xorijda o'qib malakasini oshirganlar buni juda ham yaxshi tushunadi. Bu yoshlarimiz uchun nihoyatda katta imkoniyat. Bir magistratura, doktorantura va bakalavriatni o'zida 900 dan ortiq o'rinlar ajratish haqida gap ketyapti. Muhtaram prezidentimizni mana shu tashabbuslarni e'tiborga olib, El-Yurt Umidi jamg'armasi mana televideniya va barcha ijtimoiy tarmoqlar orqali biz reklamasini boshlab yubordik. Shu yil 20-yanvardan boshlab 20-fevralga qadar matematika, kimyo, biologiya va geologiya sohasida birinchi stipendiya tanlovlarini e'lon qiladi. Mana eslatib o'tmoqchiman, bu jamg'armaning hali birinchi stipendiya tanlovi. Yil davomida bunaqa stipendiya tanlovlari juda ko'p bo'ladi. Fursatdan foydalanib iltimos qilmoqchimanki, mana hozir biz sizga namoyish etadigan o'sha qisqa 3 minutlik kichkina video rolik bor. Mana shu video rolikni hozir eshitib, mana shu bizni siyosiy ma'rifiy soatimizda ishtirok etayotgan barcha bo'g'in rahbarlari o'sha o'zlarining ijtimoiy tarmoqlardagi kanallari orqali vazirliklar, idora tashkilotlar va xususan hokimliklar joylardagi o'sha o'zlarini internet saytlari va ijtimoiy tarmoqlar orqali shu ma'lumotni yoshlarimizga, demak, tez va
sıfatli yetkazı berişti sizlerden yordam soragan bo'lardik. Biz umid qilamiz ki mana shu jarayonda nafaqat oliy o'quv yurtlari professor o'qituvchilari, yoshlar, balkim ilmiy tadqiqot muassasalari mana shu sohaga taalluqli bo'lgan turli darajadagi demak yosh iqtidorli mutaxassislarni biz tanlovga maksimal darajada jalb qilamiz deb umid qilamiz. Hurmatli do'stlar, mana hozir Otabek Abdurashidov bir necha marta takrorladilar, muhtaram prezidentimiz murojaatnomada biz uchun alohida bitta ta'kidlagan joylari borki, biz akademiyada har kun shu masalaga bir necha bor qaytyapmiz. Ya'ni boshqaruvda samaradorlikni nihoyatda past darajada ekanligini eng muhim 3 ta omili ko'rsatildi. Ya'ni bu bilimsizlik yoki qat'iyatsizlik yoki o'sha rahbar kadrlarni korrupsiyaga aralashib qolinganligi haqida gapirildi. Mana shu borada biz akademiya tomonidan turli o'quv kurslarini hozir o'ylayapmiz, o'quv rejalari tayyorlayapmiz. Mana shu yo'nalishlarda men vazirlik, idora, tashkilotlar va xususan o'sha hududlardagi tuman, shahar hokimliklari, viloyat, Qoraqalpog'iston Respublikasi darajasida mana shu borada qo'shimcha, demak o'quv kurslari kerak bo'ladimi, qo'shimcha konsultatsiyalar kerak bo'ladimi, qo'shimcha qanaqadir bir amaliy ishlarni tashkil qilish kerak bo'ladimi? Iltimos qilaman, mana shu Davlat boshqaruv akademiyasiga murojaat qilishlaringizni va bu borada biz muhtaram prezidentimiz barchamizni oldimizga qo'ygan vazifalari, boshqaruv kadrlarini, barcha bo'g'il boshqaruv kadrlarida bilimni mustahkamlash, qat'iyatlilikni kuchaytirish va korrupsiyani oldini olishga qarshi demak tadbirlarni birgalikda amalga oshirishni so'rayman va bu borada biz akademiya nomidan tomonidan sizlarga doim yordam berishga tayyormiz. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Marhamat, endi navbatda o'sha videorolikka qaytamiz va videorolikni tomosha qilamiz. Rahmat. Mamlakatning innovatsion salohiyatini yanada rivojlantirishni maqsad qilgan kreativ fikrlaydigan mutaxassislar, iste'dodli professor-o'qituvchilar, yosh olimlar, ilmiy tadqiqotchilar va pedagoglar diqqatiga. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Oliy Majlisga va O'zbekiston xalqiga qilgan murojaatnomasida yurtimizda 2021 yil yoshlarni qo'llab-quvvatlash va aholi salomatligini mustahkamlash yili deb e'lon qilindi. Murojaatnomada prezidentimiz tomonidan iqtidorli va istiqbolli yoshlar uchun benihoya ulkan imkoniyat, ya'ni 2021 yil boshlab el yurt umidi jamg'armasi orqali magistratura va doktorantura dasturlari asosida eng nufuzli xorijiy davlatlarda tahsil olish uchun stipendiyalar miqdorini 5 barobarga oshirish taklifi ilgari surildi. Shu bilan birga joriy yildan boshlab kamida 100 nafar yoshlarimiz uchun nufuzli xorijiy universitetlarning bakalavriatida ham ta'lim olish imkoniyati yaratiladi. Shu bois el yurt umidi jamg'armasi 2021 yil uchun matematika, kimyo, biologiya va geologiya fanlari yo'nalishlarida professional kadrlar tayyorlash, ilmiy tadqiqotlar olib borish va iqtisodiyot innovatsion rivojlantirish, mamlakat ilmiy innovatsion salohiyatining eng muhim va tayanch bilimlarini yaratuvchi fanlar yo'nalishlarida ta'lim berayotgan, ilmiy tadqiqotlar olib borayotgan va amaliy faoliyat bilan shug'ullanayotgan iqtidorli va istiqbolli professor, o'qituvchi va pedagoglar, yosh olimlar, ilmiy izlanuvchilar va amaliyotchi mutaxassislar uchun jamg'armaning birinchi stipendiya tanlovi boshlanganligini ma'lum qiladi. O'zbekistonni innovatsion rivojlantirishda o'ta muhim ahamiyatga ega bo'lgan mazkur fanlar yo'nalishida dunyoning eng ilg'or davlatlarida to'plangan boy ilmiy va amaliy tajribani o'rganish, ulardan O'zbekistonning ta'lim va tadqiqot tizimi va amaliy faoliyatida keng foydalanishga ko'maklashish maqsadida El yurt umidi jamg'armasi, Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi, Xalq ta'limi vazirligi, O'zbekiston Fanlar akademiyasi, Yoshlar ishlari agentligi va Davlat geologiya va mineral resurslar qo'mitasi hamkorligida professor, o'qituvchi va pedagoglar, yosh olimlar, ilmiy izlanuvchilar va amaliyotchi mutaxassislar uchun magistratura va doktoranturada ta'lim olish, stajirovka o'tash va malaka oshirish uchun 300 o'ringa mo'ljallangan ochiq stipendiya tanlovlarini e'lon qiladi. Agar siz yuqori intellektual salohiyatga ega, zamonaviy va kreativ fikrlaydigan, mamlakat ilm faniga innovatsion g'oyalar va texnologiyalar olib kirish hamda uni raqamli asosda qayta shakllantirish asnosida rivojlantirishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan mutaxassis bo'lsangiz, bu imkoniyat aynan siz uchun. Nomzodlarning hujjatlari 2021 yil 20 yanvardan 20 fevralga qadar respublikaning barcha hududlari vakillari uchun yagona tartib va teng imkoniyat asosida onlayn rejimda va elektron tarzda qabul qilinadi. Saralash bosqichlari 2021
yil 20-fevraldan 20-martga qadar davom etadi. Saralash tanloviga oid barcha ma'lumotlar El-yurt umidi jamg'armasining euf.uz sayti orqali batafsil e'lon qilib boriladi. AQSh, Buyuk Britaniya, Germaniya, Fransiya, Kanada, Yaponiya, Ispaniya, Janubiy Koreya va boshqa rivojlangan mamlakatlarning eng nufuzli ta'lim va tadqiqot, innovatsiya va amaliyot maskanlarida ta'lim olish va stajirovka o'tish imkoniyatini qo'ldan boy bermang. El-yurt umidi jamg'armasi yurtimizning umidi, ishonchi va tayanchi bo'lgan siz yoshlarni kutib qoladi. Mana hozir videorolikda ko'rdingiz, o'ylaymanki, bu O'zbekistonda ilmli, salohiyatli va xorijda tahsil olmoqchi bo'lgan juda ham ko'p yoshlarimiz bor va bu ular uchun juda ham foydali bo'ladi. Navbatdagi siyosiy darsda sizlar bilan ko'rishguncha, o'ylaymanki, bu yerda bugungi berilgan ma'lumotlar sizlar uchun foydali bo'ldi va keyingi siyosiy darsda uchrashguncha barcha ma'lumotlar o'sha har doimgidek sektor.argos.uz da barcha oldingi va bu hozirgi video siyosiy darslarimiz videolari, slaydlari joylashtirilgan. Bemalol olib foydalanishlaringiz mumkin. Rahmat, salomat bo'lingizlar.